Obunachilarimiz. Yani navbatdagi yana bir darvozamiz tayyor bo'ldi. Ko'p bahosini beraverasizlar. Arziman bir mehnatimiz qadrlab, bir like'larni bosib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Zamoklarimiz yine 5 bitta zamok orijinal, yine nejokalaridan bosib ishladik. Qulloqlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Подшипник qulloq. Yani 3 qulloqni berdik buna. Darvozamizni razmerine keladigan bo'lsak, 2,60 3 metr razmeri. Obunachilar, bu darvozamizni materiallarini keladigan bo'lsak, listlar 1,2lik eng puli. Buni narxina keladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mga ishlatib turdik. 1 million 100 ming so'mga ishlab beramiz buni. Eng puli bo'ladi. Доставка, установка si бесплатный, Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab bepul yetkazib berish. Aynalar ham стеклопакет etib beramiz. Xohlasangiz yana bu iberlarni ham nijoga bosib beramiz. Kim shunday eshiklar kerak, darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerimizni ekranda qoldiramiz. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz.